shuncha kun nega video chiqmadi va shuncha kundan beri yaxshi o'ynashni mashq qilib kelyapman. Endi ko'rasizlar mana bu videoda qanaqa o'ynashimni Devisga o'xshab qo'shib o'rganib oldim. Unda videoni boshlashimdan oldin videoga like va obuna bosib qo'yinglar. Men bu videoni boshlayman. Hammaga yoqimli boshlayman. Skinimga qaramanglar, negr bo'lsa ham skin topaman. Qo'yish bilmayapman. Xo'p do'stlar, hozir men Minecraft joyida mo'jalanuvchilar Mini Blaze degan seriyada o'ynayapman. Hozir biz marka tushsak, bu yerda Xo'p do'stlar, bu iloji boricha o'ynashga harakat qilaman. Videoni mazza qilib ko'ringlar. Hech qanday kesmasdan videoni to'liq qo'yaman. O'yin boshlandi. Bu joyni kesishim shart, lekin kesmayotganda erkak bitta gapiradi. Hozir biz 12 ta o'yindan keyin yugurishib boshimiz. Let's go. Bizga o'xshagan borgandan kiratyapman. Sizlar sezolmasligi mumkin. Flatga tushirish. Pastdagiga boramiz. Endi buni flatga tushibdi. Bu narsa kimga kerak? Buni to'g'rimi? Kerak narsa. Darmı tahmin etmiyorum. Ellerine Gördüm birisi nima qilardi bular? Yonib turib ahamiyatdan bermaydi ishga. Shoma shu menga umuman yordam bermaydi yonib turib. Nega stop qildim? Resurslar yo'qoldi o'zingcha. Endi oldim o'zimga. Yana 10 ta temir kerak. Okey, 10 ta temir kerak. Toshlar. Yaxshi. Toshlar qochosh kerak. Yashillarning bazasiga bostirsa bo'ladi. Qarang, nega bizni o'rtalarga deyapman, undagi chegara kimlar olib sakrab yuribdi hammaga. Kimim bo'lganda yorardim. O'ng'ara temir qilib. Balo bormi? Bo'lim do'stlar temir qilishga balo bormi? Oldin tezroq kiyim olishim kerak. Temir kiyim. Xo'p do'stlar, temir kiyimga kerak narsalarni ham oldim. Resurslarim olsam bo'ladi. Mana shu narsalar oldim. Ko'rtirishlarga temir kiyimlarni marta ham ko'rsatib kiyimlarimni. Mana mod o'rnatganman. Yana bu FPS-ni ko'tarib beradi. Kim mo'jalanuvchi o'ynasa, u mana qidiruvga opti PvP deb yozsalar mana shu chiqadi. Ba'zida PvP mod.
uzun sürdü o'ylayapti. Yetdilar. Voy, o'ldirdimi? Oy. Qattiq o'ynayapti bratchika. Yo, stop. Rostini qattiq o'ynash kerak. Yo, bilmayman, qattiq o'ynash chetmidi. Ko'ming, qiliching ber. Qiliching ber. Qiliching ber. Qilichini ber. Qilichini ber. Qilichini bersa nima qilardi? O'ta qilich so'radim. Qilichini ber. Nima qilasan? Yana shuncha oltinni. Shu. Qanday yondiga o'ynayotganlar chiqqa, mayli, lekin qiroatlar urabdi. Einstein'i var ama qanday skilim ko'rsam hozir internet fotografiya yetarlicha ancha skilim ko'rsatdim. Ja, zo'r emas, rostini aytaman, lekin normalniy menimcha, mo'jazat telefonda o'ynaydiganlar uchun. Do'stlar, xafa bo'lmanglar. Mana internet qo'shib ketmagan rosa yaxshi. Ba'zimizda bitta ham o'rtamda bo'lgan. Nasr turgan ekan. Hech kim demayapti. Ana shu temir qilich bor. To'g'ri o'lib kelyapti. Mana hech kimdir zonasini bosib olgan. Maqsam bo'ladi. Shunaqa. Ketadi, o'nlardan bitta olaman. Yana blok bedorda eng kerak bo'ladigan narsa. Hozir men onalar zonasiga bostirmoqchiydim. Do'stlar, shunday boshi kuchayib ketdi. Agar o'yin boshida biz ham o'ndirsa nima qilaman? O'yinni tuzinyaptim, yo narigi o'yinga o'xshab. Yo, tuzganim yo, yashirlarni bir marta o'ldirdim. Agar virus zerikarli bo'layotgan bo'lsa, albatta uzr so'rayman, xafa bo'lmaysizlar. O'zim ham videoga so'rayapman hozir. Shu yashillar qizillagan bostirishga yetib ketdi. Botman. Nima bo'lash? Menga ver shuni, menga ver. Boshqa bazasiga bostiramiz.
obunachilaringiz ko'rasiz. Bezarsa kerak narsalar bo'ldimi? Yo'li zo'r qo'shdi. Ochini gapiram. Hadi şu qizlar yurtgan biznikidan shu ikkitasi ketdi. Yo'q. Yo'q. Qizlar qattiq. Yaxshi. Lekin meni qanaqaligini bilmas ekan qizlar. Hop, ko'raman bular rosa qattiq. Ebi. O'zim ko'rdim. Lalaki. Mayli do'stlar, o'sha xayrlashadigan vaqtim ham keldi. Hozir men videoni olib bo'ldim, endi hali montaj ham qilish kerak. Chunki o'sha xayrlashamiz. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan skrap bo'ldi. Keyingi videoga harakat qilaman. Uni o'z almashtirishga. Men videoni tugataman.